ukrainada rossiya bosqini boshlanganiga bir oy to'ldi ko'rib turganingiz ukrainadagi hayot vayronalarga aylangan shaharlar gumanitar yordam uchun uzundan uzoq navbatlar va xarkov metrosi kabi yuzlab yer osti boshpanalari natalya shaposhnik va uning qizi veronika rossiya bosqini boshlangandan beri ukrainaning ikkinchi yirik shahri xarkovdagi metroda yashab kelmoqda ну конечно не лучше чем дома albatta bu yer uyimizdagidek emas lekin yashashga yaroqli yashash sharoitimiz boshqalarga qaraganda yaxshiroq deyish mumkin ya'ni platformada yotmayapmiz farzandim bilan vagonda joylashganmiz ovqat berishadi hojatxona bor hammasi yaxshi to'rt haftadan buyon shaposhnik kabi yuzlab odamlar shahar shimolidagi stansiyalarga kelib joylashmoqda bu odamlarning aksariyati har kunlik otishmalardan aziyat chekkan yerto'lalar tepasidagi manzara vayron bo'lgan yoki jiddiy shikastlangan binolar sukunatga cho'mgan ammo vahimali ko'chalardan iborat bu yerni ikki yuz ellikka yaqin odam boshpana qilgan ko'pchilik kunduzi toza havoda nafas olish uchun tashqariga chiqadi supermarketlarga boradi Ukrainaning donetsk viloyatida joylashgan mariupol shahri vayrongarchilikka uchradi shahardagi sobiq savdo markazi gumanitar yordam uchun tizilgan odamlarning uzun navbati bilan to'la мой муж не дожил доон diabeтик erim gumanitar yordamga yeta olmadi qandli diabet bilan kasallangandi oxirgi kunlarda kam ovqatlanish sabab komaga wa tushdi va vafot etdi yordamga yetolganda balki hozir tirik bo'lardi uni o'lgani haqida rossiyalik qarindoshlariga haligacha xabar qila olmadim ko'pchilik vaqtinchalik boshpana olish uchun mariupoldan rossiyaning janubidagi taganrog shahriga evakuatsiya qilindi ulardan biri pediatr galina ovchinnikova biz bir kunda bir marta ovqatlanardik hamma ovqatlarni ertalab pishirib qo'yib kun davomida shularni yerdik qolgan vaqtda yerto'lada o'tirardik u yer iflos va qorong'u edi sham yoqardik moy lampalar yasardik yer yerto'la sovuq edi sakson uch yoshli raisi qayratning aytishicha qamal boshlangandan beri qizi va nabirasi bilan aloqa uzilgan mariupol g'oyat go'zal edi ammo birdan chang to'zonda qoldi odamlarga qarata o'q otishga qanday jur'at etyapti ular hayvon odam emas bolalar bog'chalari do'konlar maktablar yaqin atrofdagi maktablar vayron bo'lgan nega odamlar yashaydigan uylarga o'q uzishyapti nima uchun? Rossiya tinch aholi nishonga olinayotganini rad etmoqda bosqinni esa maxsus harbiy operatsiya deb atamoqda